Fermer xo'jalik necha qo'y pastida? Voy, bitta 77. Qo'y, bitta qaytarsin. Mana buni bosing, berib yuboradi. Qarab, mana yozadi sariq bilan. Bermaydi. Ana. Bordim, salsa benzin ham yo'q edi. Sayfi. Sayfi. Nima? Ha, Sayfi. 400 Voy, talisini berdi. Unda Mana buni. nima? Mana buni berdi. Nima am bo'lishim kerak bersa? Jalab bermaydi, bermaydi derdingda. Ana berdi. Voy, ana bermadi. Зато 400 Sayfi, klubingda qizlar bilan yurgansan-ku. 300 tani yonishiga 300 ta qoldi. Klubdagi qizlar. Sayfini diskotekalari boribdi. Klubdagi qizlarni amini yalaysizmi, Sayfi? Ana gulim 30. Sayfi, u qizlaringdan bilan ustun. Ataka tushsa kelaveradi-da. Ketdi u. Jala. Uni klubi bor edi, diskotekasi bor edi u bolani. Basharasi. Tanzi, Сразу. Odat. Ha? Uni diskotekasi bor edi, стойка lari bor edi, aylanaydi qizlar. O'shalarni Qo'y, choynakni sinab. Real biznes qilardi. Geyimni. Geyim o'ynamayman dedi-yu. Diskotekada nima qiladi Sayfi? Yo, diskoteka ochgandi-da u. Bermadi. Bo'ldi, bermaydi. Uchta to'ppi. Endi sikadi. Sayfini diskoteka xonasi bor ekan. O'zi. Uchta to'ppi. Drakon urib bersin unda. To'qqizga tortardi u. Drakon ursin, drakon. Drakon. Kim drakon ursin? O'sha Sayfi. Klubi bor edi, klubi bor dedi-yu. O'lib qolaman. O'sha yerda 69 qilib yuradi qizlar bilan, o'yinchilar bilan. Klubida. Voy, бля, ano tili ham infeksiya bosib ketgandir unda. Ha? Man Tili bir shuncha bordi, lapa, lapa, lapa. Tiliga yopishdim. Tilini уже infeksiya qilib bo'pti. Voy, ana. Ko'cha supuruvchi. Ko'cha supuradigan брат u bu. Ya, ana sariq jaket kiyib. Qurilish-ku, yo'l qurilishi. O'tuv. Yo'l qurilish. De o'tir, chakay mana. Voy, belimga yostiq qo'ymasam belim og'rib ketyapti. Keks kerak. Nega, Bozordaxon? Belim uzilib ketay deyapti. Voy, men ketayotgan odam edim, 3:30 bo'lib ketdi. Hozir bank yopilib ketadi. Bankga 250 dollar tashlashing O'sha kerak. Sayfini bor-ku. Shuni aylantirishim kerak, shular olmaya borish kerak-da u. Mana Oybekda bor dollar. Zaryadigim 3% qolibdi, yaxshi chiqmayapti. Bor, nazarga qo'yib oldi Type-C. Obbo. Nega obbo? Bankka borasan, u yoqqa borasan, a? Zeriktirdilar endi efirga omad. Ey, menga omad tilamang, o'zi omadim siz bo'lsangiz mani. Ana karis yozib keldi. Qani? Ey, Doni брат, anu Anetda ko'p qo'yib telefonimni efir ocholmayapman, blokka kirib ketaman. Uring yana o'shandan bitta yuztalik. To'pim osh, ana Sayf aka ketdi. Yo'q-da, hozir Qani? Mana. Mashinani pultligidan Sayfini aldashim kerak, mashinani sotyapti. So'ringchi, 69 qilarmikan? Qilmas. Biladi, 3 ta 9 nimasi bor edi uni, bari diskotechna bir 10 taday qilsa likir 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 qilib стойка larda aylanadi, ana bunday, ana bunday. Mana. Sayfi yomon ekan. Ha, Sayfu nos kayfi. Katta. Biz unaqadagi qizlatmaymiz. Rahimbek keldi. Стойка dagi qizlarga qarab Mana yuring. Qayerda kamera? To'g'rimi? Ya u Voy, Lubaga mana farqi yo'q. xizmati bor ekan. Yetyapti. Turizmda ishlaysizmi, Rahimjon? Ha? Turizmda ishlaysizmi? Qayerda ishlaysiz? Qayerda? Turizm emas, музыкальный maktab bu. Tanatirni. Studiya bu, studiya. Ha? Studiya bu, репетиционный зал. Donati. Ha, kamerani o'girish qanaqa? Tushirdim. Nima degani u? Telefonimni aylantiring. Telefonda aylantiring. Ashula aytasizmi? Tang urib yuborib. A, uchirib yubordim. Donatorimnimi? Ha, Memonteni. Uyqularim kelib ketyapti. Oldin so'kishingiz Siz kerak edi. nima eshittirasiz bu yerda? Oldin so'kib, keyin blok qilishingiz kerak. Muzikantman, muzikant. Aa, Bitta ayting qani. Muzikantni yaxshi ko'rmayman. Tushirib yuboraman sizni. Заболтаем. Man tushirishni boshlayman. O'zing effekting ham qo'yib olganmisan, Jalal? Mana boyagidaqa bo'lib qoldim. Qara bu yoqda. Mana. Mana без effektsan, mana. Mana effekt. Ko'rsaturma, Jalab, meni без effekt. YouTube'ga qo'yib yuborishadi. Effekti. YouTube'da aylanib yuribmiz keyin, Jalab. Как будто YouTube'ga qo'yishmagandek gapirma. Ana unda man bir marta o'tiribman uyda. Bittasi kofe ichishga boraylik desa, yo'q, hozir limon choy ichganman deganman. Bu nimasi yomon? Limon choy ichganim. Voy, mani ko'tar deydi, joningizdan. Oppoqqina qo'tog'ingizdan. Nima qilasiz? Ko'tarchi. Ha? Ha, Dedi. Hali ham o'tiribsanmi deng. Xuynashkalar yig'ib. Bank nima bo'ldi, bank? Bank hozir yopilib ketadi. Bank 5 ta. Tagiga oldi bank. Bank yopilgani bilan bank emas yopilmaydi-ku. Yo ichiga kirgizmaydimi keyin? Nega tahoyo dollarlar chiqaradi? Ichiga kirgizadi, kirishni bilsang bo'ldi. Bankomatlar bor-u, tahoyo chiqarib beradigan vizangni tiqsang bo'ldi. Vizani ichida pul yo'q. Vizaga ko'chirdi. Ko'chirib bo'lmayapti. Nega? Bilmadim, Paymedan o'tkazib. Manda viza anovim bor. Nima? Vizani To'rgacha ishlaydi, bilasanmi? Nechigacha? Voy, Sar akam bu yoqdan kim? To'rgacha ishlaydi. Kim? Sar. Сар, привет, давайте кафу. Как дела? Sar, брат. 4gacha emas, 5gacha ishlaydi. Ruschada bilgan bor so'zimni yetib o'ldim-da endi oxirida. Ruscha. Сар, брат. Давай. O'tiribdi. Сар, брат, тысяча алмазный подарок кидайте меня.